Assalomu alaykum. Bugungi mavzuyimiz tabiatni muhofaza qilishning ilmiy nazariy asoslari. Bugun biz siz bilan bu mavzu haqida suhbatlashamiz. Mavzuyimiz quyidagi rejalardan iborat. Birinchisi ekologiyada muhit tushunchasi, ikkinchi rejamiz ekologik omillar va ularning tasnifi, uchinchi rejamiz ekologik omillarning tirik organizmlarga ta'sir etishining umumiy qonuniyatlari va oxirgisi organizm va moslashish. Keling, dastlab siz bilan birinchi bo'lib ekologiyada muhit tushunchasi haqida gaplashib olamiz. Ekologik muhit tushunchasi u kompleks tabiiy elementlar va voqealardan tashkil topgan shu muhitda tirik organizmlar, ular bilan bevosita va bilvosita munosabatda bo'ladi. Muhit organizmlarni o'rab turgan jamiki tabiiy ekologik omillar yig'indisi hisoblanadi. Sodda qilib aytadigan bo'lsak, muhit tushunchasi organizmlarning yashashi uchun kerak bo'ladigan eng ma'qul sharoitlardan, eng muqobil sharoitlardan biri hisoblanadi. Har bir tirik organizm o'ziga mos bo'lgan muhitda hayot kechiradi va rivojlanadi, o'z faoliyatini olib boradi. Muhitni biz asosan ikkita asosiy katta guruhlarga bo'lamiz. Ya'ni bu sun'iy muhit hamda tabiiy muhit. Sun'iy muhit insonlar tomonidan yaratilgan muhitlar. Misol uchun hayotimizda ko'rishimiz mumkin bo'lgan bog'lar, landshaftlar, ular sun'iy muhit, ya'ni insonlar tomonidan yaratilgan muhitga kiradi. Tabiiy muhit esa tabiat tomonidan o'zi tabiiy holatda uchraydigan muhit turlarini tabiiy muhitga ajrata olamiz. Tabiiy muhit o'z navbatida yana 4 ta asosiy guruhlarga ajralib ketadi. Bular tuproq muhiti, suv muhiti, quruqlik va havo muhiti, organizm muhiti hisoblanadi. Dastlab siz bilan tuproq muhiti haqida to'xtalib gaplashib o'tamiz. Tuproq muhiti bu tirik organizmlar yashaydigan muhitlardan biri hisoblanadi. Tuproq shunoslikka asos solgan olim Dakuchayev hisoblanadi. Uning fikriga ko'ra, tuproq asosan 5 ta omil ta'sirida vujudga keladi. Ya'ni bular topografik omillar, geologik omillar, iqlim omillari, tirik organizmlar hamda vaqt. Mana shu 5 ta omil ta'sirida tuproq hosil bo'ladi va tuproqda turli xil organizmlar o'z hayot faoliyatlarini olib boradi, ya'ni o'simliklar va hayvonlar. Hayvonot dunyosi haqida, ya'ni tuproqda yashovchi hayvonot dunyosi haqida gapirib o'tadigan bo'lsak, tuproqda yashovchi tirik organizmlar o'ziga xos tuzilishga ega. Ularning tana tuzilishi, hayot kechirishi, oyoqlarining shakli tuproqda yashashga va tuproqda hayot faoliyatini olib borishga ko'ra turli xil guruhlarga ajralib ketadi. Misol uchun ulardan tuproqda hayot kechiruvchi chuvalchanglar haqida gapiradigan bo'lsak, ularning tana tuzilishi suyri shaklda, tanasini doim namlab turadi va boshi konusimon shaklda. Ya'ni bu uning tuproqda harakatlanishi uchun qulay sharoit yaratib beradi. Yoki bo'lmasam o'simliklarni oladigan bo'lsak, o'simliklarning asosan ildizlari tuproqda hayot kechiradi va o'zlariga tegishli bo'lgan suv balansini tuproqdan olish xususiyatiga ega bo'ladi. Keyingi yashash muhitimiz esa suv muhiti hisoblanadi. Suv muhiti deyarli yer yuzasining asosiy muhitlari, ya'ni eng katta miqdorini qamrab olgan muhit hisoblanadi. Okean suvlari, kontinent suvlar, yer osti suvlari, bularning barchasi yashash muhiti, ya'ni suvda yashovchi organizmlar uchun muhit bo'lib xizmat qiladi. Suv tirik organizmlar yashaydigan zichligi yuqori bo'lgan, kislorod manbai kam bo'lgan muhitlardan biri hisoblanadi. Suvda yashovchi organizmlar, ya'ni o'simliklarni asosan quyidagi guruhlarga bo'lamiz. Ya'ni ular qizil suv o'tlari, qo'ng'ir suv o'tlari va yashil suv o'tlari. Suvda yashovchi organizmlar gidrobiontlar deb ataladi va sho'r suvlarda faqatgina biz dengiz suv o'tlarini uchratishimiz mumkin bo'ladi. Suvning dengizning yuqoriroq qismida esa yashil suv o'tlarini, uning o'rta qismida qo'ng'ir suv o'tlarini va pastki qismida qizil suv o'tlarini uchratishimiz mumkin bo'ladi. Suvda yashovchi hayvonot dunyosiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, ularni ham 3 ta guruhga bo'lib o'rganamiz. Nekton organizmlar, bentos organizmlar va plankton organizmlarga bo'lib o'rganiladi. Plankton organizmlar bu suvda muallaq suzib yuruvchi hayvonot dunyosi hisoblanadi. Ularning massasi juda kichik bo'lganligi sababli, ular suv to'lqinlariga qarab suzib yurish xususiyatiga ega bo'ladi.
ularga sodda hayvonlarni, baliq chavoqlarini yoki mayda qisqichbaqasimon hayvonlarni misol qilib keltirishimiz mumkin bo'ladi. Ular suv to'lqini qaysi tomonga harakatlansa, o'sha tomonga harakatlanib, o'z hayotini kechirib boradi. Keyingi suvda yashovchi hayvonot dunyosimiz esa bular nikton organizmlar deb ataladi. Nikton organizmlar o'zining maxsus tana tuzilishiga ega bo'lgan organizmlar hisoblanadi, ya'ni baliqlarni, akulalarni, skatlarni kiritishimiz mumkin bo'ladi. Ularning tanasi suyri shaklida tuzilgan va suvning qarshiligini bemalol yenga oladi, suvning qarshiligiga qarshi harakatlana oladi. Keyingi guruhdagi suvda yashovchi organizmlarimizdan bo'lib, bular bentos organizmlar hisoblanadi. Bentos organizmlar suvning eng tubida hayot kechiruvchi organizmlar hisoblanadi. Ular tanasining yarmigacha qumda ko'milib, hayot kechirishga moslashgan organizmlar. Keyingi yashash muhitimiz bu quruqlik va havo muhiti hisoblanadi. Quruqlik va havo muhitida yashovchi tirik organizmlar, ya'ni o'simliklar va hayvonot dunyosi o'ziga yarasha tana massasiga ega bo'lgan hisoblanadi. Ya'ni quruqlikda hayot kechiruvchi tana og'irligi eng yuqori bo'lgani bu fil hisoblanadi. 5 tonnagacha bo'lgan massani tashkil qiladi. Quruqlik va havo muhitida yashovchi, ayniqsa havo muhitida yashovchi organizmlar ba'zan paydo bo'lib, ba'zan yo'qolib turish xususiyatiga ega. Ya'ni atmosferaga ular ba'zan ko'tariladi, ba'zan esa quruqlik, ya'ni quruqlikka tushish xususiyatiga ega. Bularga biz qushlarni, bakteriyalarni, mayda mikroorganizmlarni va viruslarni kirita olishimiz mumkin bo'ladi. 4-chi yashash muhitimiz bu organizm muhiti hisoblanadi. Organizm ham bu bir muhit hisoblanadi. Ya'ni bakteriyalar uchun, zamburug'lar uchun biron bir tirik organizm bu muhit bo'lib hisoblanadi. Misol qilib keltirishimiz mumkin, hayvonlarning to'qimalarida yoki hujayralarida, o'simliklarning to'qimalarida turli xil parazitlar, bakteriyalar parazit holatda yoki simbioz holatda hayot kechirishi mumkin bo'ladi. Bu organizm muhitiga misol bo'la oladi. Ekologiyada eng ko'p to'xtaladigan terminlarimizdan biri bu ekologik omillar hisoblanadi. Biz siz bilan bu mavzuda ekologik omillar haqida ham gaplashib o'tamiz. Ekologik omillar quyidagi 3 guruhga bo'linadi. Ya'ni abiotik omillar, biotik omillar va antropogen omillarga ajraladi. Ularning birinchisi abiotik omillar. Abiotik omillar muhitning tirik organizmlarga ta'sir etuvchi noorganik omillari: iqlim, temperatura, namlik, radiatsiya, tuproqning sho'rxoqligi va boshqalar majmui hisoblanadi. Abiotik omillar kimyoviy, ya'ni havo, suv, tuproq tarkibi, fizikaviy, quyosh va kosmik radiatsiya, yorug'lik va issiqlikning taqsimlanishi, havo oqimlarining gravitatsiyasi, suv almashinuvi qonuniyatlarini o'z jumlasiga qamrab olish xususiyatiga ega bo'ladi. Soddaroq tushuntiradigan bo'lsak, abiotik omillar bu tabiatning jonsiz omillari hisoblanadi. Ulardan birinchisi yorug'lik. Yorug'lik ekosistemalarda kechadigan jarayonlarni asosan quyosh energiyasi ta'minlaydi. Biologik ta'sir nuqtai nazardan olganda, quyosh nuri 3 xil spektrga, ya'ni ultrabinafsha ko'rinadigan va infraqizil nurlarga ajratiladi. Quyosh nuri tirik organizmlar hayotida alohida ahamiyat kasb etadi. Ayniqsa o'simliklar quyosh nuri natijasida fotosintez qilish xususiyatiga ega bo'ladi. Quyosh nurining 3ta o'lchamdagi nurlar, ya'ni birinchisi ultrabinafsha nurlar. Ultrabinafsha nurlarning to'lqin uzunligi 30 dan 400 nanometrgacha bo'lganini tashkil qiladi. Ultrabinafsha nurlarining asosiy vazifasi bu tanadagi D vitaminini hosil qilish, teridagi melatonin pigmentlarini hosil qilish va havodagi bakteriyalarni o'ldirish vazifasini bajaradi. Ko'rinadigan nurlarning to'lqin uzunliklari esa 200 nanometrdan 750 nanometrgacha tashkil qiladi. Ularning asosiy vazifasi o'simliklarda kechadigan fotosintez jarayonini amalga oshirishdan iborat bo'ladi. Va oxirgisi infraqizil nurlar. Infraqizil nurlarning to'lqin uzunligi 750 nanometrdan yuqorini tashkil qiladi. Ularning asosiy vazifasi issiqlik hisoblanadi va ikkinchi nomi esa issiqlik nurlari ham deb atalishi mumkin bo'ladi. Harorat yerdagi organizmlarning yashashi, rivojlanishi va tarqalishiga katta ta'sir ko'rsatuvchi eng muhim abiotik omillardan biridir. Hayotiy jarayonlar,
tor harorat diapazonida kechadi. Ko'pchilik o'simlik va hayvonlar sovuq haroratli sharoitda nobud bo'ladi yoki anabioz, ya'ni harakatsiz holatga o'tib qoladi. Bunda issiqlik nurlari alohida ahamiyat kasb etadi. Biz eshitganmizki, issiqqonli hayvonlar va sovuqqonli hayvonlar. Issiqqonli hayvonlarning tana harorati tashqi muhitga bog'liq emas. Sovuqqonli hayvonlarning tana harorati esa tashqi muhit bilan o'zaro chambarchas bog'liq. Misol uchun ularga suvda hamda quruqlikda yashovchilar, amfibiyalarni, sudralib yuruvchilar, reptiliyalarni va hasharotlarni kiritishimiz mumkin bo'ladi. Ularning tana harorati tashqi muhitga bog'liq bo'lib, havo harorati sovishi bilan ulardagi harakat susayishni boshlaydi va tana o'z-o'zidan karaxt holatga o'tadi. Kun isigan sari esa ulardagi faoliyat yuqorilashib boradi va aktiv harakatga o'tadi. Namlik. Bu havoda, tuproqda, tirik organizmlarda suvning miqdori bilan xarakterlanadigan ekologik omildir. Suv organizmning asosiy mineral tarkibiy qismi hisoblanadi. Shu tufayli ham atrof muhitdagi suvning miqdori harorat bilan bir qatorda yashash muhitining eng asosiy ko'rsatkichlaridan biri hisoblanadi. O'simliklarning suv balansiga moslashishiga ko'ra biz guruhlarga ajratib olamiz. Ya'ni quyidagi guruhlarga ajratamiz. Bular gidatofitlar, gidrofitlar, gigrofitlar, mezofitlar va kserofitlarga ajratiladi. Gidatofit o'simliklar suvda hayot kechiruvchi o'simliklar. Biz bularga barcha suv o'tlarini misol qilib keltirishimiz mumkin. Gidrofit o'simliklar tanasining yuqori qismi suvdan tashqarida, quyi qismi esa suvda o'suvchi o'simliklar. Bu guruhga asosan misol uchun suv nilufari kabi o'simliklarni kiritishimiz mumkin bo'ladi. Gidrofit o'simliklar sernam muhitda o'suvchi o'simliklar, botqoq sharoitida o'suvchi o'simliklar hisoblanadi. Mezofit o'simliklar esa nami yetarli darajada yoki eng qulay holatda bo'ladigan yerlarda o'suvchi o'simliklar hisoblanadi. Bunday o'simliklarga asosan madaniy o'simliklarni kiritishimiz mumkin bo'ladi. Va 5-chi turdagi o'simliklarimiz bu kserofit o'simliklar. Kserofit o'simliklar suvsizlikka chidamli bo'lgan o'simliklar hisoblanadi. Ular asosan cho'l muhitida, misol uchun saksovul, yantoq kabi o'simliklarni kiritishimiz mumkin bo'ladi. Endi esa siz bilan biotik omillar haqida gaplashamiz. Biotik omillar bir yoki har xil turga mansub o'simliklar, hayvon va mikroorganizmlar, hayot faoliyatining organizmlarga ta'sir majmui, ayniqsa biosintez organizmlari orasidagi munosabatlar juda yaqindan bo'ladi. Biotik omillar har xil turga kiruvchi organizmlarni o'zaro ta'siridan iboratligi bilan muhit abiotik omillaridan farq qiladi. Ya'ni sodda tilda tushuntiradigan bo'lsak, biotik omillar tabiatdagi jonli tabiat omillari hisoblanadi. Biz biotik omillarni fitogen omillar, zoogen omillar va mikrobiogen omillarga ajratib o'rganar ekanmiz. Fitogen omillar bu o'simliklarning ta'siri hisoblanadi. Ya'ni tabiatga o'simliklarning ta'siri. O'simliklar suv bug'latish, kislorod ishlab chiqarish, fotosintez qilish kabi asosiy xususiyatlarga ega va ular tabiatga ta'sir etadi. Zoogen organizmlar. Zoogen organizmlar bular hayvonot dunyosi hisoblanadi. Hayvonot dunyosining o'zaro bir-biriga va jamoa holatdagi bir-biriga bo'lgan ta'sirini o'rganadi. Hayvonot dunyosini ham biz o'txo'r yoki yirtqich organizmlarga bo'lib o'rganishimiz mumkin bo'ladi. Mikrobiogen organizmlar o'simliklar va hayvonlarning qoldiqlari bilan oziqlanadigan bakteriyalar, viruslar va zamburug'lar kiradi. Antropogen omillar. Antropogen omillar odam va uning xo'jalik faoliyatining o'simlik, hayvon va boshqa tabiat komponentlariga ta'siri bilan bog'liq omillar guruhi. Odam tabiatga ta'sir ko'rsatib, uni o'z ehtiyojlariga moslashtirib, yerning beqiyos keng hududlarida fauna va florani o'zgartiradi. Bu esa o'simliklarning kamayishi, ayrim o'simlik va hayvon turlarining qirilib yuborilishi, o'simliklar introduksiyasining boshqarilishiga olib keladi. 3 omil orasida antropogen omillar tabiatga eng katta ta'sir ko'rsatuvchi omillar hisoblanadi. Ya'ni juda yuqori darajada zarar ko'rsatuvchi yoki juda yuqori darajada ijobiy ta'sir ko'rsatuvchi omillarga bo'linishi mumkin bo'ladi.
Hozirgi kunda hayotimizda turli xil antropogen omillar, ya'ni ko'proq salbiy holatdagi antropogen omillar uchramoqda. Insonlarning yashashi, hayot kechirishi, ularning oziqlanishi uchun albatta tabiat va biotik omillar, abiotik omillar kerak bo'ladi. Quyidagi rasmlarda siz ko'rishingiz mumkinki, antropogen omillarning tabiatga ta'sirini. Har xil zavodlarning qurilishi, fabrikalarning ishlab chiqarayotgan tutunlari ular ekologiyaga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Yoki har kunlik boshqarib borilayotgan mashinalarimizdan chiqadigan zaharli tutunlar ekologiyaga juda salbiy ta'sir ko'rsatib bormoqda. Omillar qatorida yana bir omilni aytib o'tishimiz kerakki, bu cheklovchi omillar hisoblanadi. Cheklovchi omil tirik va notirik organizmlarning ekotizimini o'z ichiga oladi. Cheklovchi omil aloqada bo'luvchi bir necha populyatsiyaga ta'sir eta oladi. Biroz yomg'ir yog'ishi ham o'tloqdagi o'simliklarni o'sishini cheklay oladi. O'simliklar urug'ini sichqonlar yeydi. Bu oziqlanish jarayoni cheklovchi omilga aylanishi mumkin. Bo'g'imoyoqliklar va qirg'iylar sichqonlar bilan oziqlanishi natijasida sichqonlar sonining kamayishiga olib kelishi cheklovchi omilga aylanishi mumkin. Ya'ni cheklovchi omil tirik organizmning sonini kamayishi, ya'ni o'limga olib kelishi omil hisoblanadi. Moslashishlar. Moslashishlar 3 guruhga bo'linadi. Morfologik moslashish, fiziologik moslashish va xulqiy, etiologik moslashish hisoblanadi. Hayvonlar va o'simliklarning tashqi muhitga moslashishi morfologik moslashish hisoblanadi. Ularning tanasidagi o'zgarishlar, tana massasining yirik yoki kichik bo'lishi, tana rangining o'zgarishi bularning barchasi morfologik o'zgarishga misol bo'la oladi. Suvdagi ayrim hayvonlarning gidrobiontlarning suv qarshiligiga suzish uchun tana tuzilishining moslashishi, ya'ni suyri shaklda bo'lishi bu ham morfologik o'zgarishlardan biriga misol bo'la oladi. Fiziologik moslashishlar. Tirik organizmlarning fiziologik moslashishi, ya'ni tirik organizmda kechadigan jarayonlarning o'zgartirilishi, muhitga moslashib o'zgarishi bu fiziologik moslashish hisoblanadi. Misol uchun, suv tanqisligiga bardosh berish uchun organizmlarning moslashishi, cho'l muhitda moslashishi, tuyadagi tuyaning o'rkachlari, tuyaning o'rkachida ya'ni yog' saqlanadi va yog' parchalangandan keyin suvni hosil qilib beradi. Bu o'z navbatida fiziologik moslashish hisoblanadi. 3 moslashish turi hayvonlarning xulqiy etiologik moslashishi hisoblanadi. Hayvonlarning in qurishi, oziqlanishi, ko'chishi va nasl qoldirishi bularning barchasi xulqiy etiologik moslashishlar guruhiga kirib ketadi. Misol uchun hayvonlarimiz yashashiga ko'ra gala hosil qiluvchi, to'da hosil qiluvchi va koloniya hosil qiluvchiga bo'linib ketadi. Koloniya hosil qiluvchilar asosan ko'payish davrida birga bo'luvchi hayvonlar jamoasi hisoblanadi. Gala hosil qiluvchilar esa ko'chish davrida birga bo'luvchi hayvonlar jamoasi hisoblanadi. Podalar esa ko'chish davrida ham, ko'payish davrida ham, nasl qoldirish davrida ham, oziqni topish davrida ham birga jamoani hosil qiluvchi hayvonlar jamoasi hisoblanar ekan va bularning barchasi hayvonlarning xulqiy etiologik moslashuvi deb atalib ketiladi. Bugungi mavzuda siz bilan mana shu bilimlarga ega bo'ldik. O'ylaymanki, o'tilgan mavzu bilimlarini yaxshi egallaysiz va har birimizda ekologiyaga, tabiatga bo'lgan muhabbat alohida shakllanib boradi. Bizning asosiy maqsadimiz tabiatni asrab-avaylash va kelgusi yosh avlodga tabiatni o'z holicha yetkazib berishdan iboratdir. Bugungi sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.